qasam ichaman. Ya'ni bu yili bo'lib o'tgan inauguratsiyada hali hech qachon bo'lmagan. Musulmon davlatlariga qo'yilgan taqiqni, bundan oldin Tramp tomonidan qo'yilgan taqiqni u olib tashladi. Agarda immigrantlar hattoki metrodan pul to'lamasdan o'tib ketgan bo'lsa ham, ularni ham deportatsiya qilish kerak. Iltimos, nafaqatgina demak, qonun ustuvorligi, balkim odamgarchilik xislatlarini unutmanglar. Siz maqtagan Amerikada demak so'z erkinligi yo'q ekanda deb yozishdi menga ko'plab obunachilar. Xudoga shukrki, yana bir marotaba aytib o'taman, Qirg'izistonga o'xshab O'zbekiston ushbu ro'yxatda bo'lmagan. Jo Baydenni prezident bo'lganligi o'zbekistonliklarga qanchalik yaxshi. Donald Tramp ketgan, lekin trampistlar hali ketmagan. ...232 yıl oldin 1789-yilda AQShning eng birinchi prezidenti George Washington men turgan zinalarda, bu mashhur zinalar, ya'ni Federal Hall binosining yonida turib, o'z prezidentlik qasamiyatini qabul qilgan edi. Va yaqindagina 2021-yil 20-yanvar kuni AQShning 46-chi prezidenti Joe Biden o'z prezidentlik qasamiyatini qabul qilgan edi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz sizlar bilan birgalikda mana shunday yo'nalishlarni muhokama qilamiz. Eng birinchisi, ushbu inauguratsiyalar qandoq qiziqarli tarzda o'tgan va qaysi jahon yulduzlari Trampni demak inauguratsiyasida qatnashdi, bosh tortgan va nima uchun? Qolaversa, Joe Bidenni inauguratsiyasida qanaqa jahon tanigan yulduzlar ishtirok etdi va Joe Biden qanaqa immigratsiya bo'yicha o'z va'dalarini shu kungacha amalga oshirdi va amalga oshirmoqchi. Ushbu videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlar beradigan ko'plab savollarni demak bir guruhga shundoqini shakllantirdim-da, 5ta savol tuzdim. Ushbu savollarga videoni oxirida javob berishga harakat qilaman. Demak, like'ni hozirdan bosib qo'yamiz va ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Prezident inauguratsiyasi jarayonida har bir AQSh prezidenti o'z qasamiyatini qabul qiladi. Qasamiyatda faqatgina 35ta so'z bor va bu 35ta so'z birinchi prezident George Washington davridan hali o'zgargani yo'q, faqatgina bitta so'z o'zgarib turadi xolos. Ya'ni boshlanishida men palonchi qasam ichaman. Ya'ni qasam ichaman deydi ba'zi bir prezidentlar, ba'zi birlari esa va'da beraman deydi. Masalan, AQShning 35-chi prezidenti John Kennedy aytgan: "Men dinim katolik bo'lganligi uchun qasam ichishga haqqim yo'q dunyoviy masalalar bo'yicha. Shuning uchun ham va'da beraman" deb aytgan. Ba'zida mana shu so'z o'zgarib turadi va qolgan boshqa so'zlari ushbu tekstdan demak umuman o'zgarmaydi. Endi 4 yil oldin Donald Tramp o'z inauguratsiyasiga o'zi yaxshi ko'rgan, o'zi hurmat qilgan yulduzlarni albatta bepulga emas taklif qilgan edi. Kimni? Elton Johnni, Celine Dionni, Justin Timberlake'ni, Bruno Mars'ni va ko'plab boshqa mega yulduzlarni. Lekin ular Donald Trampga rad javobini berishgan. Hammasida pozitsiya bir xil bo'lgan. Donald Trampni siyosiy qarashlari ularga to'g'ri kelmagan va shuning uchun ular uni inauguratsiyasida u pul berib, ularni taklif qilganligiga qaramasdan, demak, ushbu inauguratsiyada qatnashmagan. Hozirda mana 20-yanvar kuni bo'lib o'tgan inauguratsiyada ko'plab yulduzlar qatnashishi kerak edi, lekin pandemiya sababli faqatgina 2ta yulduz qatnashdi xolos. Birinchisi bu Jennifer Lopez va Lady Gaga. Lady Gaga Amerika Qo'shma Shtatlarini madhiyasini, demak, Kapitoliyda turib, o'sha inauguratsiya jarayonida Washington DC'da ijro etdi. Qolaversa, mana shunday inauguratsiyalarda minglab, yuz minglab odamlar hamisha ishtirok etadi, lekin bu yili bo'lib o'tgan inauguratsiyada hali hech qachon bo'lmagan. Inauguratsiya, demak, onlayn tarzda bo'lib o'tdi, chunki koronavirus pandemiyasi sababli. Odamlarning o'rniga esa 100 minglab bayroqlar qo'yildi. Har bir shtatni o'sha bayrog'i bor, o'sha bayroqlarni qo'yishdi. Va afsuski, mehmonlar juda ham kam bo'ldi. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib o'tadigan inauguratsiyalar bo'yicha faktlar mana shunday. Joe Bidenni aynan immigratsiya bo'yicha bergan
va'dalari quyidagi chaydi. Kelinglar qaysi birlarni u amalga oshirgandan boshlaymiz. Birinchi kunidan boshlab, u prezident bo'lganida birinchi kundan boshlab 7 ta musulmon davlatlariga qo'yilgan taqiqni, bundan oldin Tramp tomonidan qo'yilgan taqiqni u olib tashladi. Meksika bilan qurilayotgan devor, 720 kilometrli devorni, demak, u qurilish jarayonini to'xtatib qo'ydi. Va Amerika Qo'shma Shtatlaridan deportatsiyaga qo'yilgan odamlarni, demak, ishlarini 100 kunga to'xtatib qo'ydi va mana shu 100 kunning ichida u maxsus komissiyani tuzdi. Ushbu komissiya tekshirib chiqish kerak. Bu odamlar haqiqatan ham og'ir jinoyat sodir etgan bo'lsa, demak, ularni deportatsiya qilishadi. Unchalik og'ir jinoyat sodir etmagan bo'lsa, demak, ularni Amerikada qoldirishadi. Chunki buni oldin Donald Trump prezident bo'lgan paytda u aytgan, agarda immigrantlar hattoki metrodan pul to'lamasdan o'tib ketgan bo'lsa ham, ularni ham deportatsiya qilish kerak degan, shuning uchun mana shunday gaplarga, demak, Joe Biden qarshi. Hozirda bizni nimalar kutmoqda? Eng birinchisi, men uchun bu juda bir yaxshi yangilik bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlarida ichki xavfsizlik vazirligi bor. Mana shu vazirlikka immigratsiya ham qarashli. Demak, ushbu vazirlikni butun Amerika tarixida birinchi marotaba immigrant odam boshqaradi. Ya'ni immigratsiyani Amerikada immigrant odam boshqaradi. Alejandro Mayorkas 1959-yilda Kubada tug'ilgan va 1 yoshda uni shu yerga olib kelishgan edi Amerika Qo'shma Shtatlariga va u butun immigratsiyani, ya'ni musofirchilikni, hali o'sha qiyinchilik tomonlarini juda ham yaxshi biladi va o'z lavozimini egallagan paytda Twitterda shunaqa bir ma'lumot yozdi. Hurmatli immigratsiya ofitserlari, hujjatlarni ko'rayotgan paytingizda efirdan chiqazmanglar. Albatta qonun birinchi o'rinda ustuvorligi, lekin ikkinchi masala ham. O'zingizlar qachondir kelgansizlar Amerika Qo'shma Shtatlariga? Sizlarni ota-onangizlar yoki ota-buvilar kelishgan o'sha paytda, agarda ular kelgan paytda sizlarga o'xshagan odam ularni hujjatini ko'rayotgan paytda, demak, qanaqa tarzda ular o'sha paytda qaror qabul qilish kerak edi. Iltimos, nafaqatgina, demak, qonun ustuvorligi, balki odamgarchilik xislatlarini unutmanglar deb hamma o'z xodimlariga e'lon qildi. Va bu juda ham yaxshi yangilik. Xudo xolisi yana shunaqa bir yangilik bizni kutmoqda. Bu rejalarda bor. Joe Bidenda har yili 55 mingta green card beriladi. Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan. Ushbu, demak, kvotani Joe Biden 80 minggacha ko'tarmoqchi. Siyosiy boshpana so'raganlarni, ya'ni Trump paytida 15 mingta edi, lekin Joe Biden 125 mingtagacha chiqazib qo'ymoqchi. Qolaversa, fanlar doktori, ya'ni PhD, mana shu agarda darajani kim olgan bo'lsa, talabalardan ularga avtomatik tarzda, demak, green card berish ma'lum bir yo'nalishlar bo'yicha. Eng yoqqan tomoni menga, mana ko'plab hozir ayniqsa o'zbekistonliklar, biz vatandoshlarimiz vissoyedinenie degan narsa bor, ya'ni demak, qarindoshlarini taklif qilish bo'yicha bu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga birlashish bo'yicha, oilani birlashish bo'yicha hujjatdan topshirib qo'yishgan va u odamlar yillab, demak, kutishadi. Qachon, demak, ularni suhbatga chaqirishadi va suhbatdan o'tsa, demak, ular Amerika qarindoshlarini oldiga kelishadi. Agar suhbatdan o'ta olmasa, demak, kelisha olmaydi. Muammo shundan iboratki, o'sha yillab bo'ladigan, o'sha cho'ziladigan jarayonda u odamlar, demak, O'zbekistondagi odamlar, hattoki turistik vizaga ham hujjat topshirisha olmaydi. Mana shunday bir qiyin masala bor. Joe Bidenning takliflaridan biri shunday odamlarga maxsus viza turini, demak, yaratish va ularni, demak, Amerika Qo'shma Shtatlariga ularni o'sha immigratsion jarayoni hal bo'lishdan oldin, o'sha oilasi bilan birga birlashishdan oldin ularga Amerikaga kelib ruxsat, o'sha kelishiga ruxsat va ishlashga ruxsat bermoqchi Joe Biden. Keyingi masala, rabochiy vizalar. Demak, bundan oldin Trump aytdi, bizga rabochiy vizalar kerak emas, Amerikani o'zida zo'r mutaxassislar yetarlicha dedi. Joe Biden aytdi, yo'q, Amerika bu immigrantlar davlati va biz faqatgina o'zimizning ichki potensialga tayanib yashamaymiz. Albatta, chet eldan zo'r mutaxassislarni taklif qilishimiz kerak va ularga hamma shart-sharoitlarni yana bir bor yaratishimiz kerak deb aytdi. Donald Trumpni prezidentlik muddati tugayotgan paytda uni barcha ijtimoiy tarmoqlardan olib tashlashdi va hamma profillari yopildi. Ayniqsa Twitterdagi 88 milliondan ortiq bo'lgan podpishchilari hammasi, demak, mana yo'q bo'ldi. Bu qonuniymi yoki yo'qmi? Bu senzura yoki yo'qmi? Axir siz maqtagan Amerikada, demak, so'z erkinligi yo'q ekanda deb yozishdi menga ko'plab obunachilar. Javob:
Amerika'da söz erkinliği var ve bu senzura emas. Çünkü barcha ijtimoiy tarmoqlar Amerika Qo'shma Shtatlarida davlatga qarashli emas. Agar davlatga qarashli bo'lganida bu senzura bo'lardi. Ular esa davlatga emas, balkim oddiy odamlar, juda oddiy emas, lekin boy odamlarga, ya'ni xususiy korporatsiyalarga ular tegishli. Har bir korporatsiyani mana shunday ijtimoiy tarmoqlarda o'z qoidalari bor. Va bu qoidalarni kim buzishdan qat'iy nazar. Amerikada hamma qonun oldida teng. Amaldagi prezidentmi, yoki birorta kongressmenmi, yoki super mega yulduzmi? Farqi yo'q, ularni hammasini profillarini bir tomonlama o'chirib tashlashadi. Men ko'p marotaba o'ylab ko'rdim va ham hayron qoldim, ham xursand bo'ldim. Demak, Amerikada amaldagi prezidentni bemalol profillarini o'chirib tashlashdimi? Chunki u qoidalarini buzdi. Birinchi marotaba emas, ikkinchi marotaba, uchinchi marotaba unga ogohlantirish berilgandi. Va shunga qaramasdan, demak, o'chirishdimi? Demak, haqiqatan ham Amerikada so'z erkinligi bor ekan. Keyingi savol. Qirg'izistonni maxsus, demak, ro'yxatdan, qora ro'yxatdan olib tashladi Joe Biden. Bilasizlar, bundan oldin Donald Trump, demak, musulmon davlatlaridan tashqari yana boshqa davlatlarni ro'yxatga tuzgan, ularni fuqarolari, hattoki green kartalari bo'lsa ham Amerikaga kirib kelish mumkin emas edi va sobiq SSR davlatlaridan yagona davlat mana shu ro'yxatga ichiga kirgan Qirg'iziston edi. Qirg'izistonni ushbu ro'yxatdan Joe Biden olib tashladi. Sizlardan ko'p savollar oldim. O'zbekistonchi O'zbekiston xudoga shukr, shu kungacha bunaqa ro'yxatlarda bo'lmagan edi. Va agarda O'zbekistonga nisbatan immigratsiya bo'yicha va green kartalar bo'yicha xuddi Barak Obama davridagi agarda pozitsiya qaytib kelsa, demak, xudoga shukr deyish kerak va bu pozitsiya juda ham yaxshi. Xudoga shukrki, yana bir marotaba aytib o'taman, Qirg'izistonga o'xshab O'zbekiston ushbu ro'yxatda bo'lmagan. Shuning uchun Qirg'izistonni bu ro'yxatdan chiqarilishi O'zbekistonga umuman hech qanaqa aloqasi yo'q. Shuning uchun menga savol bermanglar. Nima uchun O'zbekiston O'zbekistonga bunaqa, demak, shart-sharoitlar yaratilmayapti? O'zbekistonga boshidan yaxshi shart-sharoit yaratilgan va xudo xolisa oxirigacha shunda bo'ladi degan umiddaman. Keyingi savol. Joe Bidenni prezident bo'lganligi o'zbekistonliklarga qanchalik yaxshi? Men faqat immigratsiya bo'yicha javob berishim mumkin. Immigratsiya bo'yicha bu juda ham yaxshi. Qolgan masalalar bo'yicha bu, demak, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi hal qilish kerak. Demak, immigratsiya bo'yicha juda ham katta plus, nimaga? Chunki azaldan juda ham yaxshi biladiki, Joe Biden Amerikani kuchli davlat bo'lishiga eng asosiy sabablardan biri butun dunyodan immigrantlar shu yerda bo'lganligi. Qolaversa, aynan Joe Biden o'z vaqtida green karta degan hujjatni yaratgan odamlardan biri shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida. Shuning uchun ham u green kartalarni, kvotalarni ko'paytirmoqchi va ko'proq chet eldan aynan eng zo'r mutaxassislarni bu yerga Amerikaga olib kelmoqchi, ularga rabochiy viza bergan holda. Mana shunday javob. Keyingi savol, Joe Biden o'z va'dalarini ustidan chiqadimi yoki yo'qmi? Xudo xolisa chiqadi. AQShda ommaviy axborot vositalari juda ham kuchli tarzda rivojlangan, ko'rdinglar, hattoki Trump gapirayotgan paytda ham markaziy kanallarning ko'pchiligi uni, demak, o'chirib qo'yishdi, gapirgan gaplarini, demak, Amerika ko'rsatmasligi uchun. Chunki o'sha paytda Trump aytdiki, saylovlar o'g'irlangan va noqonuniy tarzda yutilgan deganda, shundoqqina ko'plab markaziy kanallar CNN, CNBC, ABC kanallari uni o'chirib qo'yib, video shirey chiqqan. Kechirasizlar, biz translyatsiyani uzishga majbur bo'ldik, chunki Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti yolg'on gapiryapti. Amerikada so'z erkinligi juda ham rivojlangan, shuning uchun agarda Joe Biden bergan va'dalarining ustidan chiqmaydigan bo'lsa, demak, mana shunday katta kritikaga, tanqidga ommaviy axborot vositalari tomonidan qolishi mumkin va uni hali ikkinchi muddat kutmoqda. Shuning uchun ham xudo xolisa bergan va'dalarining ustidan chiqadi degan umiddaman. Donald Trump o'z vaqtida shunday qaror qabul qilgan. Agarda Amerika Qo'shma Shtatlarining hududida yashayotgan immigrantlar davlatdan birorta yordam olishgan bo'lsa, demak, ularga green karta berilmasligi kerak. O'z vaqtida green kartalar tugagan paytda green karta cho'zilmasligi kerak va ular agarda fuqarolikka hujjatni topshirsa, ularga fuqarolik berilmasligi kerak. Shu narsani Joe Biden yo'q qildi. Lekin, hurmatli vatandoshlar, baribir, demak, davlatdan kamroq yordam so'rashga harakat qilinglar va chunki Amerikada ishlash uchun hamma shart-sharoitlar bor. Va soliq to'layotgan paytingizda shu narsani unutmanglarki, Donald Trump ketgan, lekin Trumpistlar hali ketmagan. Ya'ni Donald Trumpni g'oyalariga ishongan va tayangan odamlar hali bor va o'shlarni qo'liga agar sizlarni hujjatingiz tushib qolgan paytda sizlarni to'lagan soliqlar kam bo'lsa va davlatdan juda ham ko'p yordam so'ragan bo'lsanglar, balkim sizlarga rad javobi berilishi mumkin.
İsildən çıxarmaya, əgər dostlar Nyu-Yorkda yaşayarkən bu seylə və öz ailə azaylarını təklif qımaqçı bu seylər Amerika Qoşma Ştatlarıqə və siz Uzis yaşayarkən bu seyiz, demək 23.660 dolar yiləgə işləgən buluşuq gərək. Əgər də siz İraxatdan yaşayarkən bu seyiz, demək in bu məqənədə 33.000 dolar İraxatın bir yiləgə, demək sizlə dəramat agən buluşuq gərək və şüngə yarışa salıq toləgən buluşuq gərək. Şunun üçün unutmayınlar, Trump ketgan, Trumpistlar haligacha ketmagan. Hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarida 11.5 millionta noqonuniy tarzda yurgan, demak, immigrantlar bor. Ularga maxsus immigratsiya amnistiyasini e'lon qilmoqchi Jo Biden. Ya'ni 1 yanvar 2021 yilgacha Amerika Qo'shma Shtatlarining hududiga kirib borgan odamlar uchun birinchi o'rinda qanaqa talab bu yerda? Bu odamlar og'ir jinoyat sodir etmagan bo'lishlari kerak va qolgan talablar hozirda ishlab chiqarilyapti. Bu juda ham katta immigratsion qonun va bu narsani Joe Biden o'zi bir tomonlama qabul qila olmaydi. Kongress orqali bu qabul qilinadigan qonun sal qiyinroq masala, chunki hozirda Kongressda 52 yillik bo'lib yotibdi demokratlar va respublikanlar. Amerika Qo'shma Shtatlarida oxirgi paytlarda ikkita pandemiya bor edi. Birinchisi bu koronavirus pandemiyasi, ikkinchisi esa bu trampizm pandemiyasi. Xudoga shukr, trampizmdan biz qutulgandek bo'ldik, lekin koronavirus pandemiyasi bilan qarshi kurashishlari haligacha davom etmoqda. Lekin biz albatta yaxshi niyat qilamiz. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Interview, bu yerda eng eksklyuziv videolarni tomosha qilishingiz mumkin, ya'ni mana suhbatlarimi hamda intervyularimi va ikkinchi kanal Mr. Otabek Times. Bu yerda siz ijodimning ilk namunalari va premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu videoning tagida men mana shu kanallarga ssilkalarni qoldiraman. Va bizni mana shu asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish. Rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda joylashgan Federal Hall binosida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.